Avvalo uzoqroqdan boshlamoqchi edim, eng boshidan, shu yoshligingizdan, bolaligingizdan boshlamoqchi edim. Qanday bola edingiz o'zi, shu itoat qilishni yoqtirmaydigan, yo o'jarmidingiz, yo adolat uchun kuchli hissiyotga ega bolamidingiz, qanday bola edingiz, sho'x mudingiz? Yo'q, yoshligimda o'ta bosiq, judayam bir sokin bola bo'lganman. Buni hozir o'sha paytdan o'qituvchilarim ham tasdiqlashi mumkin. Bu adolat uchun kurashish mavzusiga kelsak, o'sha kichkinaligimda otam rahmatli 37 yoshida yosh vafot qilib ketgandan keyin butun turmushni og'ir qiyinchiliklari onamni bo'yniga qolgan. To'rtta bola edik, to'rttalamizni shu bitta o'zi o'qituvchi bo'lib, boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ishlab yurib voyaga yetkazgan. Ana shu onam bir o'zi qolib ketgandan keyin juda ko'p qiyinchiliklarga, adolatsizliklarga, malomatlarga qolib ketardi. Shu onamga qilingan adolatsizliklarni ko'rib, u kishini ko'z yoshlarini ko'rib menda nafrat uyg'onardi. Bu odamlardagi, mana shu ba'zi odamlardagi yomonlik, adolatsizlikka qarshi. Qanday Keyin adolatsizliklar undan nazarda tutyapsiz? Masalan, misol keltira olasizmi? masalan o'sha paytlari esir paytlari edi, kechqurunlari misol uchun talonga narsalar berilardi, talonga un, talonga kartoshka, bilasiz esirda yashaganlar navbatini olib turgan bo'lsa ham qandaydir bir chal bayroq odam kelib navbatsiz olib, aynan shu o'qituvchilarni bepisand qarab, shu ayollarga qaramay kirib olib olishga harakat qilardi va onam o'sha payt kurashardida, siz navbatsizlikka kirasiz, bundan mayda bir holatlarda, keyin ishxonasida misol uchun dars kamroq berildi deb nolib o'tirardi, men ko'proq olmasam sizlar qanaqa boqaman deb. Mana shu narsalarni eshitib menda nima bo'ladi, mana shunday holatlarga nisbatan darrov bir shiddat paydo bo'lardi menda, chunki o'zimni boshimdan, onam boshidan o'tganlarni ko'rganmanda. Yana shuni aytib bera olaman, meni futbolga va umuman siyosatga qiziqtirgan odam dadam bo'ladi, rahmatli. U kishi revizor bo'lib ishlardilar moliya boshqarmasida. Televizor ko'rganida, birinchidan o'sha hamma joyda Pravda gazetasi, hammani qo'lida Pravda gazetasi bo'lsa ham izvestiya olardi dadam. Keyin men dadamdan shu 8 yo 10 yoshlarimda o'rtalarida so'raganman, dada nega hamma pravda oladi, siz faqat izvestiya bilan argumenti fakt yopib kelasiz, desam pravdada pravde нет pravde deb ruschalab menga javob berganda, bu yerda izvestiyada sal bo'lsa ham haqiqat yoziladi argumentida, bu yerda yolg'on yoziladi aytgan menga. Men hayron qolganman, ko'pchilik ham o'zini gazetasi orqali yolg'on yozadim desam, hali katta bo'lganda o'zing bilasan degan. Keyin Brejnev gapirsa endi manga aytmasdi, onamga aytardi, qara tirik mumiyani chiqarib gapirtirishyapti deb kuchdan kulardi. Men oyi, dadam shu generalni sekretarni ustidan kulishga qo'rqmaydimi desam, bilmayman dedi. Keyin dada nega unaqa desam, bu allaqachon aqlan o'lib bo'lgan, jismonan yashayapti hozir, mumiyani olib kelgan dedi deb aytardi. Men boshqacha qarardim, o'sha dadamdan shu narsalar o'ylanishga majbur bo'lardimda shu narsalarni. Mana shu keyin futbolga ham olborib, futbol stadionga o'yinlarga olib borardi, o'sha esir ikkinchi ligasi o'yinlari bo'lardi bizni Qo'shko'prda. Shu dadam ham ko'p katta hissasi qo'shgan mana shu mani shu narsalarga qiziqishimga. Esir tugashi arafasida shu 90-yil 89-yillarda men komsomoldan chiqib ketganman, men bunaqa tashkilotda a'zo bo'lmayman deb o'z ixtiyorim bilan shu 10-sinfdan 9-sinfda o'z ixtiyorim bilan chiqqanman. Bu o'sha paytda judayam bir katta, nima deydi ruschasiga, kashinstvo deb qabul qilingan, qanday ko'p komsomolda odam institutga qanday kiradi deb. Men kirmasam kirmabman deb chiqqanman. Demak, siz o'smir paytingizdayoq sizda qandaydir siyosiy hissiyotlar, siyosiy norozilik bo'lgan? Ha, o'sha dadam shu 10 yoshlarimda, 9 yoshlarimda tushuntirgan narsalar keyinchalik bir 5-6 yil, 17, 16 yoshlarimda tushunchaga ega bo'lganman. Ha, rostdan ham shu dadam aytgani rost ekan, noto'g'ri narsalar yozilar ekan bu gazetalarda. Nimaga qaror qilgansiz komsomoldan chiqib ketishga? Nima turtki bo'lgan? Komsomoldan chiqib ketishimga o'sha bolshevizmni qilgan jinoyatlar haqida o'sha 90-89-88 juda ko'p jurnallarda
gazetalarda ko'p narsalar o'qirdim. O'sha agrimentli faktdan keyin komsomollarni ham juda ham ko'p odam, yosh odamlarni ottirishda ishtirok qilganlarni Rossiyada, men O'zbekistondagisini o'qimasdim. O'qib, men shunaqa tashkilotga jonfido bo'lib chiqib yurgan ekanman deb o'zimdan o'zim uyalganman-da. Keyin bir kuni komsomol значок bo'lardi, esingizda bo'lsa, значок taqmay kelganman. O'zi bahona qidirib yurdim, qanaqa chiqsa bo'lar ekan bu yerdan deb. Meni qattiq siquvga oldilar. Nimaga značokim yo'q deb. Keyin aytdim, značokim juda qolib ketgan, desam, uyalmaysan. Bunday umuman olganda vashetan men chiqaman deb yurdim. Shu bo'yicha chiqarib olsanglar yaxshi bo'lardi desam, ular telefon qilib, buray komsomolga aytdi. Bu značok men chiqaman deyapti. Kelib, katta shunaqa muhokamalar bo'lib ketgan. Chiqqanman. Bobomurod aka, mana shunday komsomoldan chiqishni masalan oladigan bo'lsak yoki rayonodagilar sizga gapirayotgan bo'lsa, siz ularga quloq solmay, bu sizni xarakteringizni bir qismimi, quloq solmaslik, nima deb o'ylaysiz? Baribir o'z yo'lingizdan borish. Men eng birinchi mana shu komsomoldan chiqishgacha ham kelgan paytda paxta mavsumida juda ham men asabiy tarzda o'tardim. Men uchun paxta terish yoqmas edi menga. To'g'risini aytaman, juda oz terardim. Eng ko'p gap eshitadigan terim o'quvchi bolalar ichida men edim. Shu paxta dalasidagi bu nima qilgan narsalar menda bu narsa noto'g'ri, paxtani o'zi teradigan odamni terish kerak. Degan biz o'qish o'qimasdan paxta teryapmiz degan gaplar kelaverardi. O'qishim bo'yicha maqtalsam ham, misol uchun paxta boshlansa, sentabrdan paxtaga chiqargan bo'lsak, dekabrgacha 3 oy gap eshitardim, paxta kam terasan deb. Hattoki onamga ham aytishardi, ota-onalar yig'ilishida, o'g'lingiz paxta kam teradi, termayman deb aytardi. Bu xarakterimni shunday bo'lib bir qismi bo'lishiga o'sha voqealarni, o'sha situatsiyani o'zi ham shunga olib kelib qo'yganda odam yo'q deb turib oladigan bo'lganlarda yo'q qilmayman. Ya'ni termasligi kerak, o'quvchi termasligi kerak, o'shaning uchun xohlamayman degan bir nima bo'lgan sizda? Ha, men o'sha narsa noto'g'riligini bilsam turib olardim o'zim pozitsiyamda. Ishontirishsa albatta men misolchi to'g'ri narsaga itoat qilishni yaxshi ko'raman. Bir rus o'qituvchisi meni nohaqdan urgan, ya'ni boshqa bir bolalar qilgan nima deydi, bezorilik uchun hammamiz shu jumladan meni ham qattiq urgan. Keyin men aytganman, yo bu maktabga bormayman deganman, chunki bu judayam bir anaqa munosabat bo'lardi o'sha erkak o'ris o'quvchilar tomonidan. O'ris bolalarga boshqacharoq munosabat, yaxshiroq o'zbeklar bolalarga bir kamsitib munosabat qilardi. Ayol o'qituvchilarimiz bunaqa emas edi, aynan erkaklar shunaqa edi. Bormayman deb uni turib olganman. Keyin onam o'zi ishlayotgan o'zbek maktabga, Hamidolimjon nomli 25-sinfli maktabga olib o'tgan. Boshqa bolalarning bezorligi tufayli urdi deyapsiz. Qanday bezorlik edi? Nimaga sizga aloqasi bo'lgan buni yoki aloqasi bo'lmagan? Paxta tergan paxtasiga qum qo'shganlar, tuproq qo'shganlar. 2-3 ta bola, keyin hammamiz terib qo'yib, hammamiz urganda. Men qo'shmaganman, men ko'rsatganman, mana meniki toza chiqib. Sanam shular qatori bittasidan qo'yib yuborgan kalladan yomon qattiq urgan. Haligacha ham aytaman shu o'qituvchiga, Anatoliy Fyodorovich, помните, как вы меня били, desam, u тогда так получилось, deb qo'yiveradi peshara. Qarigan hozir pensiyada. Lekin maktabda yaxshi o'qiganmisiz? Baholaringiz yaxshimidi? Men maktabni 6 medal bilan bitirganman. Bironta to'r olmaganman, na choraklikda, na yillikda. Ikkita institutni tugatgan bo'lsam, misol uchun xorijiy filologiya fakultetini, Milliy universitetini, hozirgi Milliy universitetini tugatganman 95-yilda. Uni ham qizil diplomga bitkazganman. Keyin ikkinchi mutaxassislik bo'yicha Toshkent iqtisodiyot universitetini xalqaro iqtisodiy munosabatlar bo'limini tugatdim. U yerda ham bakalavr oldim, qizil diplom. Ya'ni menimcha yomon o'qimaganman. Meni birinchi ish joyim O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki bo'lgan. O'sha Central Respublika apparatida ishlaganman. Keyin Asaka bankda ishlaganman. Ularda normativ hujjatlarni qabul qiladigan departament bor edi, metodologiya departamenti. O'sha yerda instruksiyalar borku, bank sohasidagi, moliya sohasidagi instruksiyalarni men tahrir qilardim va tarjima qilardim. Lekin o'sha paytlarda ham men maqolalar yozib yurardim gazetalarga. Misol uchun meni birinchi maqolam Narodniy slovo gazetasida chiqqan, birinchi sahifasida. Ekonomika должна быть дравственной edi sarlavhasi. Keyin Milliy tiklanish gazetasidagi maqolalarim chiqqan.
qachon biz milliy familiyalarimizga qaytamiz deb 97-yilda yozganman. Keyin ona tilimizni nufuzini nega hali hanuzgacha ruscha gapirilyapti deb Milliy tiklanish gazetasida shu chiqargan shuni. Bankda ishlab yurib yozganman shuni. O'sha paytda sizning shaxsiy hayotingiz qanday edi? Uylanganmidingiz? Ha, uylangan edim. Bolalarim bor edi. 97-yilda uylanganman. 98-yil birinchi farzandim bo'lgan. Bolali edim. Nima deydi? 3 bolam bor edi. Eng kattasi hozir 21 yoshda, undan kichigi 16 yoshda, keyin 12 yoshda. O'sha paytda ishlayotganingizda sizda qandaydir hissiyot bo'lganmi? Ochiq ayta olmayapman hamma narsani degan. Taxallus bilan yozishim kerak degan. O'sha paytda hissiyot bo'lganmi shunday? Ha, o'sha efirda hamma narsani ayta olmasdik. Hattoki o'zim ham bilardim. Misol uchun men bir gazetaga, veb-saytga bersam, o'zim bilganimcha, o'zim tekshirib yozganimcha bergan taqdirda ham o'sha o'zimni familiyam, o'zim nima bilan bersam, albatta ertasi kuni misol uchun qamashlarni yoki yo'q borishlarni bilganmiz va meni tasavvurimda biz ulkan bir zulm tarafining barglarini yoritib yurganday bo'lganmizda, ya'ni natijalari, mevalari. Uni ildizi o'zagi to'g'risida bilsak ham sabab qayerdan kelyapti, judayam ko'p kriminallar bo'lyapti, bu narsalarni yozolmasdik chunki yo'qotish, qatag'on qilinish xavfi 200% desa 200%. Shuning uchun qandaydir yo'l bilan odamlarga aslida boshqa narsalar bo'lyapti, bu biz yozgan narsalar, bu mayda usti xolos muammolarni, aysbergning nima deydi, ustki qismi deydiku, tagida asosiy qismi, shu aysbergning tagi to'g'risida qiziqishlarim, o'sha yoritishga banda jazda bo'lardida, qattiq intilish bo'lardi, yurardim, bu qanday bersa bo'lar ekan, buni bersa nima bo'ladi, shundoq berib boshlasa ular qanday tushishi mumkin, ushlab qolsa nima bo'ladi, shunaqa bir nimalarda yurardikda, ichki nimada o'zaro jangda. Mana shu xavotirlaringiz haqida boshqa odamlarga gapirganmidingiz, masalan ayolingizga? Yo'q, ayolim men qamalganimdan keyin bilgan, inkor qilib yurdi, bir 2-3 sutgacha haq nazarov masalasida inkor qilib yurgan, bilmagan ular, hech kimga aytmaganman, faqat informatsiya olib yurgan odamlarim bilgan meni. Ular informatsiya bergandan keyin nima deydi, gullab qo'yishgan, qo'rqqan o'zlari ham, chunki o'zlari ham javobgarlikka tortilishini biz his qilishgan. Juda kam sonli odam bilgan, sababsiz birovga aytmas edim, hech kim bilmas edi, chunki ozgina ehtiyotkorsizlik juda katta fojiaga ham olib kelishi mumkin edi va ish to'xtab qolardi. Mana shu narsa meni to'xtatardi hamisha. O'zimga mustahkam bo'lardim va bu ishga kirishdan oldin men taxminan 1 yilmi, 10 oymi maxsus xizmatlarni faoliyati to'g'risida juda bir ma'lumot yig'ib, ko'p kitoblar o'qidim. Ular qanday kuzatadi, informatsion mana kompyuter kiber nazorat qanday bo'ladi, qanday topadi, shu narsalarni gapib bo'lib keyin narsaga kirishganman. O'rganmaguncha bilsam ham ko'p narsalarni yozmayimdan yurganman. Bir voqea yoki bir necha voqealar qandaydir turtki bo'lganmi? O'sha paytda aytgansiz, bo'ldi, mana hozir to'xtaymanda, endi Usmon Haqnazarov deb yozishni boshlayman, buni fosh qilmasam bo'lmaydi, majburman degan. Ha, shunday voqea juda o'sha oxirgi turtki bo'lgan. O'zim endi tayyor bo'lib yurganman, misol uchun asarni boshlayman deb. Erk demokratik partiyasi 2003-yil 1 yanvar kuni, ya'ni yilning eng bu 1 kunida men Erk demokratik partiyasining bosh kotibi Toshkentda yashaydigan Otanazar aka Oripovni yangi yil bilan tabriklash uchun borganman. Gaplashib, uzoq gaplashardik. Otanazar aka shu juda ko'p narsalarni gapirib boshladi. Siyosiy elitada bo'layotgan yopiq ishlar, maydonni tinglab o'tirardim-o'tirardim-da, men aynan men qidirayotgan ma'lumotlar edi o'sha, men oldin ham eshitib yurgan narsalar, lekin Otanazar akaning talqinida bu datalari bilan, ism familiyalar bilan aytilgandan keyin men u kishini savollarimni berib, unda bilmagan joylarimni so'rab ketdimda, shu kechasi kelib, birinchi maqolamni yozganman, kechasi bilan yozganman, yozib turib, ertalab floppy diskda bo'lardi, to'rtburchak floppy diskda olib,
Chilonzordagi bir internet kafedan jo'natib, klubni diskni tashqariga chiqib yoqib yuborib, yer o'sha chetiga parkning yoniga borib yoqib tashlab jo'natib yuborganman. Bir qancha saytlarga va e'lon qilingan o'sha birinchi seri kardinal to'g'risida deb yozganman. O'sha siyosiy elitada xo'jalik sistemasida asl ya'ni bosh vazir boshqa odam, O'tkir Sultonov bosh vazir bo'lgan bilan qishloq xo'jaligi asosiy iqtisodiy qarorlarini Jo'rabekov qabul qilish to'g'risidagi maqola edi. Birinchi maqola o'sha Usmon Haqnazarov deb e'lon qilingan, juda katta rezonansda bo'lgan. U maqolaning tagiga boshqa faktlar yozilgan, kommentariyalarda oddiy odamlar to'g'risida va men qaradimki odamlarni yozgan kommentariyalarini o'zini ham bir dastlabki informatsiya istoqchiki deb qabul qilib hammasini yig'ib borardim man. Kommentariyalarda aytilgan faktlarni yig'ib borardim. Bir kunning o'zida maqolaga 100 dan oshiq kommentariya qo'yilardi. Bir haftada 2000-3000 kommentariya hammasi fakt ma'lumot edi-da. Men bularni keyin papkalarga yig'adigan bo'ldim. Qandaydir jinoyat amalga oshiryapman, bir qo'rqinchli, xavotirli ishni qilyapman deb o'zingizni his qilganmisiz? Qanday kechgan? Jinoyat qilyapman deb o'ylamasdim. Men to'g'ri ish qilyapman deb o'ylardim. Faqat hayotim uchun xatarli ish, ya'ni diktaturani g'azabini keltiradigan ish qilyapman deb o'ylardim va birinchi marta shu yoqib yuborganman, keyingisida unday qilmaganman, chunki floppy disk juda uzoq yonar ekan. Odamlarning e'tiborini tortib, keyinchalik g'ijimlab musor baklariga otib ketadigan bo'lganlar. Birov tutib olsa hozir bir nima bo'ladi deb o'yladingizmi? Ha, endi ushlansam bu 100% o'limga barobar narsa-da. Hatto qamoqni men tasavvur ham qilmasdim, o'ldirib yuborardi bo'lardim. Keyin siz prezidentning oilasi va SNB haqida yozishni boshladingiz. O'shanda yana ham xatarliroq ish qilyapman deb qo'rqmadingizmi? Qo'rquv xatar bor edi. Uxlab qolmani kuzatib yurgan bo'lsalar deb bir yilcha shunday bo'lib yurdim, lekin 1-2 yil shunday bo'ldi. Keyinchalik bu narsaga men shikinchiga o'rganib boshladim, ko'rdimki qidirayotganlarni menga aytardi, Haqnazarovni qidirayapti ekan deb. Men o'zimdan necha marta kelib so'ragan, shu Haqnazarov kim deb o'ylaysiz deb. Turkiston press axborot agentligida ishlab yurganimda endi men o'zim bilgan o'sha kontora bilan aloqa qiladigan bir ikkita jurnalist bor edi. Men bilardim, ular o'sha kontorani topshirig'i bilan mendan so'radi. Men kim deb o'ylaysiz deb. Men darrov o'yladim, mendan shubha qilib menga yuborib yubordilar deb. Bilmayman, bir chekist bo'lsa kerak deb nima qilib ketaverardim. Hattoki men o'sha algoritm dahasida yashaganimda, keyin men algoritmdan boshqa Yakkasaroy tumaniga ko'chib kelganimdan keyin eski qo'shnilarim menga keyinchalik menga aytib berishgan, o'sha 2003-yilning yanvar oyidan meni o'sha Haqnazarov maqolalari ketma-ket chiqqandan keyin ko'p jurnalistlarni SNB gumonga olgan, taxminga olgan, shu Haqnazarovni va shu jumladan meni ham menga aytishdiki, ro'paramdagi domdan bitta uyni ijaraga olib qishda SNB meni oynamga, derazalarimga qaratib doimiy kamera qo'ygan va eshitish moslamasini ham qo'ygan o'sha men ikki tomondan. Keyin yaqinda menga aytib berishyapti, biz bilardik o'sha payt sizni kuzatayotganini, lekin men ham misol uchun kompyuterga yozishga o'tirishdan oldin pardalarni qalin tortib, umuman ko'rinmaydigan, eshitilmaydigan qilib o'sha hatto yuqoridan gilam ham nima qilib qo'yardim, apparat qo'ysa shu gilam qaytarib yuboradi, ovozni eshittirib keldi. Shunaqa qilib yozardim, demak o'sha payt men to'g'ri qilgan ekanman deb o'zimcha o'yladim. Endi bilib yuribman man uni. Derazaga gilam qilib qo'yarmidingiz? Yozadigan paytim o'zi derazam razmerida gilam qilganman, shu gilamni osardimda u tashqaridan kelayotgan mana shu to'lqin jo'natadigan apparati bor, o'shani qaytaradi. Sizni ovozingizni olmaydi u apparat, nolga amortizatsiya qiladi. Uni endi o'qiganman, shunaqa qilish kerak, ichkaridagi razgovorlarni eshitmasin. Men ichkarida hech kim bilan gaplashmay, hamma uxlagandan keyin yozardim o'zi, ayol bola chaqalar uxlagandan keyin. Lekin kompyuterga ham havodan kelishi mumkin bo'ladigan xavotir bo'lib, har ehtimolga qarshi o'zi gilamlarni ham qo'yardim. Lekin o'sha uyda 3 bolangiz, ayolingiz uxlayotgan bo'lgan, ularni hayotidan xavotir olmaganmisiz?
ularni hayotidan xavotir olganman, lekin men agar meni ushlasalar bolalarimga tegadigan bo'lsa tan olaman deb yozganlarim hammasini tan olaman deb tayyor bo'lib yurganman. Agar bolalarimga anaqa qafti xatar tug'dirsa, lekin bolalarimni ham Xudoga hayotimni tavakkal qilib topshirganman, o'zimni ham hayotimni, taqdirimni Xudoga tavakkal qilib topshirib ishlaganman. Nimani eng ko'p, qanday mujdani yetkazmoqchi edingiz odamlarga, xalqqa? Nima demoqchi edingiz o'zi? Xalqqa asosiy yetkazmoqchi bo'lgan mujdam shu edi. Bu siyosiy elita, bu prezident kazzob, yolg'onchi, o'zbek xalqining dushmanligini televizorda boshqa narsa gapirib, bir narsa gapirib, yuzimdan boshqa ishlar qilayotganligini men xalqqa yetkazmoqchi bo'lgan. Ishonmasligini xohlagan odamlar. Ya'ni aldanmanglar, bu sizlar o'layotgan o'sha mehribon, kulib turgan Karimov aslida mehribon emas. Sizlarni bir tinga olmaydi xalq sifatida. Mana mana bu ishlar bo'lyapti deb men aytmoqchi bo'lganman. Meni nima qonimni qaynatadigan narsa ko'p o'zimni hamkasblarim, muxolifatchilar men bilgan narsalardan 2-3 hissa ko'p narsa bilardilar. Yozmaysizlarmi? Shuncha narsa bilasiz. Yashirin yozish imkoniyatlari bor, taxallus ostida yozish imkoniyatlari bor. Qanday bo'lsa ham buni yetkazish kerak desam, u xatarlikda endi kim yozadi? Yozolmaymiz, opasmi, shunaqa xatarlik xalq bor dedi. Hamma o'zidan qo'rqib o'tirsa, gullab yashayveradi diktatorlar. O'sha narsalarni yozayotganingizda masalan, mana biz bu yerda o'tirib bemalol buni muhokama qila olardik erkinlikda. Lekin O'zbekistonni ichida sezdingizmi qandaydir odamlarda uyg'onish yoki odamlarda bu narsani muhokama qilish bilan fikrida o'zgarish, dunyoqarashda o'zgarish paydo bo'lganini sezganmisiz? Shunaqa o'zgarishlar bo'layotganini o'z ko'zim bilan ko'rardim, sezardim. Juda ko'p muhokamalar bo'lardi. Mamadali Mahmudov qamoqdan chiqib keldi, yozuvchi Evrim Turon o'zini o'sha qamoqdan yozgan xatlarida ham aytgan. Usmon Xaqnazarovni yozgan maqolalarini pul evaziga zonalarga olib kirib berganlar. Bizga dedi pulga olib kirib berardi, maqoladan o'qirdik, qo'lma-qo'l bo'lib ketardik, ya'ni zonaga. Chirchiqdagi zonada o'tirgandami, Navoiydagi zonada o'tirganda, hattoki mahbuslar o'rtasida maqolalar qizg'in muhokama bo'lgan. Bitta maqola ham odamlarni ongiga ta'sir qila oladi. Davlatda bo'layotgan ijtimoiy ongni rivojlanishiga hattoki bitta haqiqat yozilgan bir maqola ham ta'sir qila oladi. O'ylaymanki, men yozgan maqolalar ham nimalarnidir o'zgartirishga erishgan. Endi men tergov paytimda aytadigan bo'lsam, misol uchun da men tergovchilarni, o'sha operlarni gapini hozir aytaman. Menga doim aytishardi: "Sen muttaham bizga SMBga, davlatga, Hizb-i Tahrirdan ham, O'zbekiston Islomiy harakatidan ham, boshqa muxolif partiyalardan ham hammasidan ko'ra eng ko'p sen zarar berding" deyishardi menga. O'lganda ham shuni aytdi: "Sen bitta o'zing hammasini to'plaganda ham ulardan ziyod bizga zarar berding." To'g'risi, ularni shunaqa deyishidan ichimdan xursand bo'lardim. Shunchalik zarar bergan ekanman, demak men yaxshi qilganman, to'g'ri qilganman, battar bo'lardim dedim ichimda. O'sha o'g'irlab ketilgan kuningizni, qo'lga olingan kuningizni tasvirlab berasizmi? Nima qilayotgandingiz o'sha kun, qanday o'ylar bilan, qanday ishlar bilan yurgandingiz? O'sha 27 sentyabr kuni o'g'irlab ketilgan bo'lsam, shu 3 kunni 4 kun oldin menga Muhammad Solih telefon qilib, menga Toshkentdan xabar qilishdi, o'zimni manbalari shu Istanbuldagi uyimni yonida deb atrofida juda kuchli bir ikkita apparatura qo'yilgan ekan, 2.5 million dollarlik kompyuterlarga kirib o'qiydigan apparat qo'yibdilar. Sen ehtiyot bo'l, balkim allaqachon kirgandirlar meni kompyuterimga. Kompyuterimda hamma narsa ochiq yozib turibdi, ehtiyot bo'l yur deb meni ogohlantirdi. Men atrofda odam kuzatib bormi yo'qmi kutib yurdim, olsalar kerak deb. 27 kuni moshinamni tandirdan olib chiqaman deb ketayotganimda, yonimga bostirib kelib, moshinaga tiqib, boshimga qop kiygizib ketishdi 3-4 kishi. Qayerda, soat nechilar edi? Kunduzimidi? Kunduz soat 1 edi. Uyimdan 1-200 metr pastga tushdim. O'sha yerda oldilar. Odamlar bormidi atrofda? Atrofda bor edi, lekin hattoki men baqirib ham ulgurolmay qoldim. Bosib bug'ib. Nechta odam edi? Moshinadan yugurib chiqib sizga yopishdimi? Yonimga kelib, to'satdan tormoz berib to'xtadi, ikkitasi yugurib chiqib, shunaqa tiqdi, ikkita bir zangi, rus millati degan mansub,
lekin haydovchi o'zbek edi, jamila uchta edi. Tiqqanidan keyin darrov boshingizga qop kiydimi o'sha yerni o'zida? Nima bo'lyapti deb so'radingizmi? Nasi, darrov chiqmadi. Nima bo'lyapti? Uyimdan uzoqlashganimdan keyin qop tikishdi, qop kiyishdi. Nima bo'lyapti desam, qayerga ketyapsiz dedim. Men aytdim, mashinamni remontiga desam, mashinangni remontiga endi bormaysan dedi. Qayerga ketyapsan, hozir borasan ko'rasan dedi. Kelman. Qaysi organ bu, bilasanmi, esimmi desam, borganda bilasan deb o'tiraverdi. Ko'p savol bermadim. Mashinaga kirishim bilan qo'limdagi sumkamni va telefonimni olib qo'yishdi. Mashinaga kirishim bilan qo'limga kishan taqishdi, bir uydan 100 metr uzoqlashganimizdan keyin qop kiyishdi boshimga. Qanday o'y fikrlar kechayotganda o'sha paytda boshingizdan? Bo'ldi, tutildim endi, tamom degan. Men bildim, ha, chunki xalqbozorlikni ish tugadi, ushlandim endi. Bildim, xalqbozorlikni uchun ushlanganligimni bildim men da. O'sha paytda qayerga ketyapmiz, endi nima qilasizlar men bilan yoki boshqa savollarni so'radingizmi? Oilam bilan gaplashsam bo'ladimi? Yo'q, men unaqa ularga iltimos ham qilmadim, gapirmadim ham. O'zlari olib borib qayerlargadir olib bordi, keyin podvalga tushganimni sezdim, yugurtirib olib borib bukib podvalga tushib qopni yechishdi. Qopni yechgandan keyin borsam 5x5 katta xona, podvalda hamma yog'i xalqa osilgan, devorga, patolog, yerga xalqa taqilgan remellar. Qiynoqxonasi edi, bildim. Ikkita boshqa grajdan kiyimida ozg'inroq, yoshroq yigitlar ikkitasi o'tirgan ekan. Qo'limni devorga kishan bilan o'sha xalqaga taqib, o'sha yerda dastlabki savollarni bera boshlashdi. İşte yangi ikkita o'zbeklar. Nima so'rashdi? Ular menga aytishdi, ha, qalaysiz qahramon deyishdi, birinchi aytgan gapi. Qalaysan qahramon deyishdi, men qahramon emasman desam, yo'q, qahramonsan sen, sen duxun bor. Men qayerdaman dedim, sen mafiyani podvaldasan dedim. Men aytdim, O'zbekistonda mafiyani degan ko'p, qaysi birisini podvaldaman desam, Sarimboyni podvaldasan sen dedim. Nima xohlaysizlar mendan desam, shoshma, hozir aytamiz nima xohlashingizni. Keyin biroz turdida biza senga dedi, inovativ to'g'risida esim buni boshqa rahbarlar to'g'risida ma'lumot beramiz. Sen maqola yozasan. Men aytdim, men yozmayman. Yozib yurgansan-ku dedi. Bilib turibman dedi. Yozib yurgansan sen dedi. Xalqlarga yozib yurgansan, yana yozasan dedi. Men aytdim, qiziqasan shunaqa yopiq ma'lumotlarga dedi. Qiziqaman dedi. Lekin yozmayman dedim, chunki men mafiyadan ma'lumot olmayman dedim. Bilan ko'rgin, ertaga yana kelamiz deyishdida 20 minut savol javob bo'ldi, urushmadi ham, tegmadi ham, ketishdi. Boyagi ikkita ko'chadan qo'limga ishlan qop kiygizib ketganlar boshqa xonaga o'tkazishdida, yerda cher bir to'shak, beton yerda yopqizib qo'limni devorga kishanlab qo'yishdi, bir qo'limni tualetga chiqishga bir baklashga berishdi. Qorong'i xonada yotdim. Remenimni yechib oldi, sumkalarimni, sutkalarimni boyagi oferlarga berishdi. Siz qachon bildingiz birinchi marta bular mafiya emas, haqiqatdan SNB odamlari ekanini? Qachon birinchi marta bildingiz, necha kundan keyin va qanday bildingiz? Men o'sha kuni kechqurun bildim, chunki ovqat menga pire olib kirdi, alyuminiyada ozgina non bilan. O'sha meni bosib olib ketgan o'rislardan bittasi kirgizib ruschalab menga aytdiki, "Nechta dapizun sada" dedi. "Chota" dedi, "Echa" dedi. "Praysan bu celi god" 15 лет проектом подписал деди. Ана эсем буни вакалатларни деди алып қояпти деди, мен яңги президент деди. Худо халаса мен шаҳарга кетса, кўчада деди, давлат ишларини ҳам чойхонада ҳал қилиб бошлайдилар 90-чи йилларда бошдаги деди. И у недовольный эди, жуда ҳам норози эди. Нима сан бизга 1 йил давомида яңги президент деб эсем бу сампаза сўраяпти деб ёзяпсан. Нима қастинг бор деб, ўша ўрус билдириб қўйди эсем билигини. O'sha kuni ham bilganman. Biz mana dedi, udostoverenniyangizni ko'rsatamadigan bo'ldik ko'chada. Qanday tinch yashardik, mana ko'rasizlar, ko'cha o'lib ketadi bu prezidentlar dedi. Rus o'per gapirgandan bildim, ha, demak mani esim bunga olib kelibdilar dedimda. Shunda ertalab keyin ikkinchisi keldida, ertalab qo'limni bo'shatyotib, hozir dedi, ana shu joyda seni kechana so'roq qiladi. Пожалуйста, не издаем звуки, деди, русчала. А тауш чихар не сан, деди. Мен білдим, а мені урадила, деди. Деди, урганда адам тауш чихар, деди. Ке урушта? Мен келіп,
keyin qo'shib qolgan qolgan yana ikki kun o'tirgan bo'lsam o'sha podvalda urush dedim masalan taxtadan bo'lgan bita arqon bilan bo'g'ib urdi va asosiy qiynoqqa solgan o'pir o'sha yili o'sha 2017 yil meni hibsga olishdan roppa rosa bir oy oldin shon shuhrat ordeni ikkinchi darajali shon shuhrat ordeni bilan mukofotlangan ekan man uni o'sha ro'yxatdan topib oldim ismini juda og'riqlimidi ataylab ular bir joylaringiz tanlab urishdimi qanday o'sha yuz berdi endi avval qiynalmagan odamga darrov og'riqli bo'ladi asosan chap qo'limga urardi uraverdi oxiri teri shilinib ketdi ko'ylagimni ustidan uryapti ko'rin cho'pon qonayaptida keyin bildim qon oqyapti o'ng qo'limdan ham uringlar dedimda o'zim aytdim chunki uzi tishda bo'lmaydigan edi o'ng qo'lingda yozish uchun kerak bo'ladi biz aytgan narsani yozasan dedi shuning uchun unga urmaymizda mana shu qo'lingga uramiz deb shu asosan boshga orqaga yelkaga oyoqni taglariga dumba oyoq son qayering bo'lsa shu o'lmaydigan joying bo'lsa shu yerga uradida urdi ishqilib keyin ikkinchi kuni unchalik bilinmadi odam pishar ekanmi bilmayman tayoqqa lekin mana hammasiga tayyorman nima xohlaysanlar bo'ldi to'xtatinglar urushni hammasiga qo'l qo'yaman demadingizmi nima kerak bor hadeb davom ettirishni urushni yo'q men aytdim men Haqnazarovman dedim keyin qachondan boshlab yozgansan dedi ular men aytdim shu 2003 yil yanvardan beri 15 yildan beri desam o'sha birinchi kuni urib ketgandan keyin olib ketishdi yozib hamma narsani uradi yozadi bittasi uradi bittasi yozadi keyin ertasi kuni qaytib keldida 2003 yildan beri yozdim demaysan 2011 yildan yozdim deb aytasan deb menga yozdirtirishdi men aytdim men 15 yil yozdim sizlar manga dedim faoliyatimni kamsitayapsizlar dedim kam yozdiryapsizlar sertifikatim 6 yil 7 yil desam shunaqa kerak edi desam dedi muhammad solih bilan uchrashganingdan keyin yozgansan muhammad solihni buyrug'i bilan yozdim deb yozasan shunday deb yozdirib olishdi keyin yana kechqurun kelishdida yana urib yoz dedi senga informatsiya istashiklarini dedi ichida o'sha ixtiyor abdullayev bilan polat bobojonov bor deb alohida ikkita yana ko'rsatma tushuntirish xati olib keldi 6-7 ta tushuntirish xati oldi mana siz yozayotgan ba'zi narsalar yolg'on bo'lgan ya'ni noto'g'ri bo'lgan masalan inoyatovning falajlanib qolgani paralich bo'lib qolgani 2017 yilda yozgandingiz insult bo'lib paralich bo'lgani yoki bobur usmonovni prezident o'ldirishga buyruq berdi deganlaringiz mana shular keyin noto'g'ri ma'lumot bo'lib chiqsa o'zimni diskreditatsiya qilaman deb o'ylamaganmidingiz nima uchun bunaqa ba'zida yolg'on farazlarni qo'shardingiz bu men ataylab mana shuni yolg'on yozsam kimnidir obro'sini to'kish uchun unday qilmaganman 2-3 ta manbadan men surishtirganimda manbalarni ko'pi nimani mana shunday bo'ldi deb to'g'ri deb aytsa men shuni yozardim o'sha inoyatov falaj bo'lib qoldi degan maqolaga keladigan bo'lsak mani manbalarim falaj bo'lib qolmagan sal mazasi qochgan deb informatsiya berdi boshqa manbalar xususan misol uchun muhammad solih manbalari yo'q falaj bo'lib qoldi deb beravergan tinmasdan keyin man aytdim mandagilar bu yerdagilar unaqa deyapti demayapti kasal bo'lib qoldi desam ular unchalik yaqin emas ular oddiy tadbirkorlar bilmaydi deb mana shunday bo'lgan ekan degandan keyin nima deydi chisto o'zaro ishonch yuzasidan to'g'ri aytyapti bo'lsa kerak deb bilmaganingizdan keyin yozasiz ya'ni bu shunday yopiq ma'lumotlarki ularni bilish so'rab surishtirib borishni o'zi imkoni yo'q bu xatar masalan prezident qizini urgandan keyin ko'z yosh bilan qaytib keldi degan joylari judayam bir fantastik ravishda bo'lganda bular nima keragi bor edi bunday bo'yoqlar bo'yoq bilasizmi shu bo'yoqlarni men qo'llardim birinchidan o'sha jurnalistni qo'li sezilmasin deb ya'ni buni yozayotgan jurnalist emas bir qandaydir yozuvchimi yoki bir publitsistmi deb podozreniya bo'lsin degan ya'ni gumonni ya'ni diqqatni chalg'itish uchun qilingan birinchi ishlardan shu ya'ni o'sha yerda ko'rgan odamdek o'sha yerda ustida turgan odam
realni ko'rgandek qilib berishga harakat qilinardi. Agar men sof jurnalistik nimadan yozadigan bo'lsam, 2 kunda meni aniqlardilar. Misol uchun pochirkingni biladi. Menda misol uchun o'zimni sof jurnalistik, o'zimni yozadigan nomim bilan yozadigan maqolalarimda men g'arb jurnalistikasi, o'sha BBC ning maktabi, Ozodlik ning maktabi, o'sha g'arb jurnalistikasini tamoyillari bo'yicha yozaman. Men o'sha tamoyillar bilan yozganimda 1 yil yetmayman topib, 1 yil o'zida yo'q bo'ladi va ish bo'lmasdi. Majburan shunday qilingan. Bu yolg'on uchun emas. Realnistni o'sha yerda qatnashgan odamlardan kimdir yozdi deb o'ylasin maxsus xizmatlar shunday qildi. Mana shunday sir bilan yashash qandaydir sizga bir adrenalin ham bag'ishlaganmi? Qandaydir hayajon, mana butun mamlakat haqimda gapiryapti, lekin mana aslida sirli hayotim bor degan bir o'zingiz uchun hayajonli haligi James Bonddek bir hissiyot bo'lganmi? Men shon-shuhratga o'ch odam emasman. Aksincha men bilinmay, tanilmay, xalq nazarligimni o'zim bilan qabrimga olib ketaman deb yurardim, lekin unday bo'lmadi. Lekin maqola chiqib bo'lgandan keyin men haqiqiy ma'noda bir ekstaz holatga tushib, to'g'risi huzur qilardim. Har bir maqola chiqqandan keyin men o'zimcha aytardim-da diktatorlarga qaratib. Manglar fashistlar, olinglar sizlarga granata deb o'zim ichimda nerida kulib qo'yardim, battar bo'lardim. Har safar ularga bergan zararimdan xursand bo'lardim. Har bir bergan zararimdan ularni shoshib, tushib, sharmanda bo'lganlarda men huzur olardim. Lekin hech qachon shu o'zimni tanitish rejamda bo'lmagan, mening ixtiyorimga qarshi ravishda bo'ldi. Men maqola chiqib bo'lgandan keyin 1-2 kun mazax qilib yurardim. Umrimdagi oxirgi maqolam chiqdi deb, lekin o'ylab ham qo'yardim. Keyingisini ulgurmasligim mumkin deb. Biror bir yangi maqolaga tayyorgarlik ko'rganda albatta shoshardim. Buni tezroq yozish kerak, tezroq ulgurib yetkazish kerak. Chunki ulgurmay qolishi mumkin degan xavotir bo'lardi. Chiqqanda albatta keyin huzur qilardi. Onangiz mana prezidentga qilgan bayonotida meni o'g'lim atigi futbol sharhlovchisi edi, nimaga bunday qilyapsizlar deb gapirganlarda. Demak, onangiz ham buni bilmagan va siz uchun bu futbol bir atigi ko'zni aldovchi bir narsamidi yo haqiqatan sportga, futbolga qiziqarmidingiz? Men o'zim futbol o'ynaganman, vaqtida institutgacha ham o'ynab yurganman. Professional o'ynamagan bo'lsam, havaskor komandalarda o'ynab, jamoalarda o'ynab yurganman. Futbolga qiziqishim haqiqatdan meni qiziqishim bor. Men o'sha futbolda ham o'sha futboldagi korrupsiyani, tanish bilishliklarni, yoshlarni kichraytirish muammolarini tanqid qilardim. Meni vazifam o'zim uchun o'zim vazifa qo'yardim. Qayerga bormasam shu yerdagi sohadagi kamchiliklarni, nomonlik, o'g'irlik, jinoyatlarni aytishim kerak edi. Futbol o'sha ulkan bir diktatura daraxtining bir dargi. U bir natija. Uning sababi o'sha diktatura, boshqa sohalarda ham bunday kamchiliklar bor. Men haqiqatdan qiziqardim, lekin bu ishni men ochiq qilardim nima uchun? Ha, bu futbol jurnalistiku, futboldan boshqa narsani bilmaydi. Ozgina o'zingizni nima deydi? Bunaqa bir chuqur fikrlamaydi, analitik qobiliyatlari yo'q odamdek qilib ham ko'rsatishga harakat qilardim, chunki chalg'itish kerak edi maxsus xizmatlar. Demak, chalg'itish uchun bir usul bo'lgan-a bu? Yo'q, o'zim qiziqardim, lekin o'sha qo'l kelgan o'zimni u yerda tutishlarim, u yerda boshqacha yozardim, u yerda emotsiyalarga berilardim, u yerda tahlil qilib turib ko'proq tanqidga berilardimda futbolga sho'ng'ib ketgan odamni ko'rsatishga harakat qilardim. Ya'ni kerak edi bu narsa, ularda bu chist sof futbol jurnalisti degan tasavvur uyg'otish uchun ham kerak edi. Sudingiz bo'layotganda hech ozod bo'laman deb his qildingizmi, ishondingizmi ozod bo'lishingizga yaqin orada? Sudim bo'lishidan bo'lyotganda ozod bo'laman deb o'ylamagandim. Ozod bo'lishim mumkin kutilmagan hol bo'ldi, chunki birinchidan ayblov katta edi, ikkinchidan shu oxirgi so'zimni aytish kuni bo'ldi. Hozir aytaman, 5-maydami 3-maydami bo'ldi. O'sha kundan bir kun oldin tunda уже uyquga atboy bo'lgandan keyin meni tergovga deb chaqirib olib ketishdi. Men aytdim, meni ertaga oxirgi so'zim sutim tugayapti. Sizlar meni tergovga olib ketyapsizlar. Qanaqa tergov desa, biz bilmaymiz. Tayyorgarlik ko'rdi. Meni tergov hibsxonasidan o'sha yonidagi bino, tergov boshqarmasiga olib o'tishdi, zinalardan bir bo'sh xonaga olib kirishdi. Kreslo bor, shu
tergov bo'limini boshlig'inimi shunday amaldorni xonasi oddiy tergovchiniki emas bir odam bo'yi uzunroq shu sochlari qora bir odam novcha odam kirib keldi salom alaykum salom yosh shu aytyaptida menga shart qo'yyapti ertaga nima demoqchisiz dedi so'nggi nutqingizda man aytdim juda bilgich kelyapti dedi men qog'ozda yozib ketman kameramda qoldi dedim soldatlarga ayting oldirsinlar dedim olib kelsin olib kel dedilar o'qib ko'r dedi to'la to'qisdi oxirgi nutqimda ham men o'sha karimov diktatorasini smbni ishlarini tanqid qilganman endi men oxirida qamalib ketsam aytib ketishim kerak deb yozganman keyin u menga aytdi shuni o'rniga smbni yomonlamasdan muhammad solihni yomonlasangiz siz ozodlikka chiqasiz oqlanib dedi man sizga va'da beraman dedi lekin buni aytadigan bo'lsangiz dedi chiqmaysiz dedi men aytdim men dedim shuncha yil 15 yil smbni yomonlab kelaman boshqa qilaman sudimdan yomonlayman deb so'nggi so'zimda muhammad solihni yomonlayman men yomonlamayman dedim bo'lmasa dedi uchta sherigingiz oqlanib chiqadi dedi siz dedi qamalasiz dedi bo'ldi dedi qamasanglar qamanglar men mana shuni aytaman dedi u menga qo'limga berib yubordi shu bilan ketdim so'nggi so'zimni aytdim keyin prokuror haqiqatdan ham ularga oqlov so'radi uch sherigimga ular men bildim ular oqlanishini уже bilardim aytildim ular oqlanadi prokuror 5 yil so'radi men o'ylavdim baribir shu ana shu odam tunda kelib ketgan insonbuni rahbari menga aytgan edi o'zini tanishtirmadi menga 5 yil bersa kerak deb o'ylagandim yo'q xudoga shukur sudyami yo prezidentmi rahm qilib shu условныйga 4 oy условный berib chiqdim xudoga shukur so birdaniga siz ozod bo'lib qoldingiz qanday his qildingiz o'zingizni o'sha ozodlikka chiqqaningizda birdaniga o'sha paytdagi hissiyotlar qanaqa edi biz intervyu qilganimizda esimda hali sizga anglab yetmagandingiz o'sha narsani lekin nimalarni his qilayotgandingiz qanday eslaysiz meni 14 oy условный dedi hozir shu sud zalida hibsdan ozod qilinsin deganida men to'g'risi oyoqlarim yurmay qolgan ishonmaganman chunki menga tunda jazo olasan deb va'da berib ketgan keyin men chiqqanman chiqqanimda ham qaytarib olib kirib ketsaya deb o'ylab turganman ishonmaganmanda bu shok состояниеda edim uzoq vaqt o'zi keyin u yerda O'zbekiston 24 kanalini o'sha oliy sudni press sekretarlari mendan intervyu oldi intervyuda ham men aytdim shu o'zgarishlar tufayli boshqalar tufayli bo'layotgan lekin ichimdan rostdanmi bu yolg'onmi protest kirgizsa nima bo'ladi prokuror deb xavotirda yurdim man protest ham kirgizishi mumkin edida prokuror yo'q bu yengil jazo yo'q unday bo'lmadi xudoga shukur ozodlikda yuribmiz oilangiz qanday qabul qildi sizni ko'rgandan xursandligidan tashqari baribir ularda bir qandaydir sizdan xafalik g'azab ham bo'lsa kerak shu narsalarni boshiga solganingiz uchun meni ozod qilinsin degan paytda onam oilam o'kirib yig'lavordi zalni o'zida hamma ko'pchilik yig'lavordi men o'zim zo'rg'a ushlab turdim to'g'risi ko'z yoshlarimni endi erkak odamman o'zim ushlashim kerak hozir nima ko'rsatib bo'lmaydi bu holatni deb uyga kelganimdan keyin onam bir aytdi bolam endi bu ishlarga boshqa qo'l urmadi bizni shuncha qayg'uga qo'yding boshqa qilding dedi men uzr so'radim men shunaqa qilaman deb o'ylamadim lekin shunday qilishim ham kerak edi kimdir qilishi kerak edi ona to'g'ri tushuning deb aytdim va tushuntirdim ona ukalarim singillarga biz hamisha allohni himoyasidamiz to'g'ri ish qilsak olloh bizni berib qo'ymaydi sog' ham saqlaydi qamatib ham qo'ymaydi boshqa ham qo'ymaydi mana olloh yordamchimiz bo'lib chiqardi deb tushuntirib ovutishga urindim endi qanchalik bu qo'limdan keldi bilmayman lekin juda ko'p men ularga mana shu qamalib qolib musibat yetkazdim qilgan ishimdan afsusda emasman shu shunday bo'ldida endi baribir ham shu yerga kirib chiqib ko'p ma'naviy qisqinti ruhiy zarba bo'ldida yaqinlarimga afsuslanmayman deyapsiz lekin mana hozir ozodlikda yurgandan keyin o'sha paytdagi sekret hayotingizni hech qo'msaysizmi u paytni men qo'msamayman to'g'risi bu men uchun qattiq katta yuk edi ko'tarib yurishni o'zi og'ir edi shu yelkamdan shu yuk tushganiga fosh bo'lganimga ham bir tarafdan xursandman chunki
yengil bo'lib qoldimda. Qachonlar buni ko'tarib yurish bunday katta bir sirni og'irdi va siz matonatli bo'lmang, jasoratli bo'lmang, yashirib yurish oson emas. Qutulganimdan bir tarafdan yaxshi ham bo'ldi. Ikkinchi tarafdan boshqalar bor, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, uje nima estafetani men bilmagan holda boshqalar olib ketdi. Ko'ryapsiz, qo'lidan kelgancha undoq bo'ldi, undoq ma'lumot chiqdi deb hozir yozyaptilar. Ya'ni men bir boshlab beruvchi bo'ldim. Davom ettiruvchilar hozir ko'p, mana ko'rsangiz, hozir ham yozyaptilar o'sha korrupsiya to'g'risida, boshqa odamlar o'zlari xorijiy ma'lumotlarga chiqib, o'zlari ochib videolarni jo'natyapti. Men ishlar mana shunday rivojlanib ketgan, ochiqlik bo'lganini ko'rib, to'g'risi xursand bo'laman. Men davrimda qanday edi-yu, hozir qanday. Har qanday holatda ham men o'zimni missiyamni bajarib bo'ldim deb, to'g'ri qildim deb bilaman. Mana shu bo'lib o'tgan voqealar ruhiy holatingizga, jismoniy sog'lig'ingizga qanday ta'sir o'tkazdi? Qandaydir yomon ta'sir o'tkazdimi? Hozir masalan avvalgiga qaraganda ancha ojiz bo'lib qolganmisiz ruhiy, jismoniy jihatdan yoki uncha ta'sir qilmadimi? Ruhanman aksincha yanada bularga qattiq kurashadigan bo'lganman bu zulmga, bu zulm mashinasiga. Lekin jismonan shu trav jarohatlar oldim, mana grija paydo bo'lgan umutqanda harakatlanib, avvalgidek tez harakatlanib, tez nima qilish yo'q, chunki og'riqlar bor. Ezib ancha davolandim bir yil davomida, lekin baribir ham mana sovuq tushganda mana shu kalta yegan joylar og'riydi. Boshdagi og'riqlar oyoqda beradi hammasi. Ruhan aksincha menga bu maktab bo'ldi, o'zim treningovka bo'ldi. Bulardan kuchliroq bo'ldim men. Lekin jismonan shu nima deydi, baribir ham travmalar bildiryapti. Har zamonda og'riqlar paydo bo'ladi, uyqusiragan, uxlash qiyin. To'g'risi eshik sharaqlab ochilsa qamoqxona o'sha nazoratchisi keldi deb o'ylab uyg'onib ketadigan bo'lganman. O'zimni uyimdagi eshik ochilsa haliyam shunaqa nimalar bor, reflekslar bo'lib qolganda, urushga keldi deb o'ylaydi odam, keyincha ko'tarib kim keldi sen qolasan. Mana shu narsalardan o'tdim, xudoga shukur. Shuncha narsa boshingizdan kechirdingiz, sog'lig'ingizni ham yomonlashtirdingiz, shunga arziydimi shu? Endi arziydi. Agar hamma o'zini o'ylab yursa, diktatura gullab yashnaydi. Mana men hozir tarixga boshqa nazar bilan qarab boshladim. Yo'q bo'lib ketgan xalqlarni tarixini o'rganib e'tibor berib qarasam, asosan ichida xudbinlari ko'p xalq yo'q bo'lib ketar ekan. Hamma o'zini o'ylayursa, o'zbek xalqi yo'qolib ketadi. Kimdir o'zini qurbon qilish kerak. Xudo bizga g'alaba qilishni buyurmagan. Xudo Alloh bizga kurashishni buyurgan. Men Alloh bergan vazifani qildim xolos. O'ylaymanki, xudbinlikdan imkon darajada uzoq bo'lsak, biz shunchalik ko'p yashaymiz millat sifatida.